mana Buxorodan keladigan aka-ukalarimizga Buxoroga kelishda eski dehqon bozor bor. Eski dehqon bozorga bormasdan o'ng ko'lga qaytsangizlar, mana bu yerda mana vinzavod bor. Vinzavodni qarshisida temir narxlari ham bor, profil xohlagan taxta hamma narsalar bor. Mana bu yerda mana mashinalar dastavka xizmatlari bor. O'zbekiston bo'ylab dastavka qilib beradi mana shu aka-ukalarimiz. Assalomu alaykum aziz YouTube ishqibozlari va kanalimiz obunachilari. Buxoro viloyati Jondor tumanida vinzavodning yonidan sizlarga taxta narxlarini chiqarib boramiz hamda mana orqa tarafda ko'ryapsizlar. Taxtaga kelyapsizlar. Bemalol temirlaringizni ham shu yerdan olib ketsangizlar bo'ladi. Marhamat videoga maksimal darajada like ni bosib, qo'llab-quvvatlaysizlar degan umidda biz. Bu neç pul ekan? Bu 4x4 rossiyskimiz 26 000 so'mdan qilib beramiz. Talishinasi 2x2. Aha. Turbala? Turbala 32 talik. Turbamız. Az Turbala. Uş. Boşladık. Turba. Turba 7,5 so'm bor. Aka. Aha. 150'ka 150 aka 7,5 so'm turbamız bor. 57 turbamız bor. 22 000 so'm qilib beramiz aka. Qayerniki bular? Bular Toshkent aka. Toshkent aha. Mana bu keyin profillarimiz. Profil bor. Rossiyski bular. Aha. 37 000 so'm qilib beramiz. 8ga 4 profillar bor. 8ga 4. 12 metr. 12 metr uzunasi. Aha. 8ga 8 larichi. 8ga 8 profilimizni 45 000 so'm qilib bergan. 45 000 so'm. Bularning talshinasi bu 10 ga 10 profillar. 10 ga 10. 10 metr bular, ha? Ke mana bu rossiyskilarchi 8ga 6 mi? Bular 8ga 4 bular. 8ga 4 ni aytib keting. 8ga 4 naka 37 qilib beramiz rossiyski. Xo'sh, mana bu 3ga 3ga 5 bor. Ma, Rustam. Xo'sh. Ularni 5ga 3 lar naka 18 000 dan boshlab to 35 000 gacha bor. Aha. Kemana bu rossiyskilarni ham turbalari. Rossiyski turbalar 37 taliklar bor aka. Ha. Ular ham xuddi shuni 26 000 so'm, 24 000 so'm, 22 000 so'm. Har qaysidan assortiment bor. Har qaysidan mayda profilchalardan aytib o'tib ket. 2,5 2,5 profilchalar 9 000 so'mdan boshlanib to 11 000 so'mgacha bor ular. Aha. Yug'iga ketadigan profil 6 profil qancha bilan chiqadi? 27 000 so'mdan qilib beramiz. 6 ga 6 profil. 6 ga 6. Mana bu katta turbalarimizchi? Bular 57 taliklar. 57 taliklar. Bular ham xuddi shuna 27, 24, 22. So'm bilan chiqadi bular. Aha. Mana bu rossiyskilar mayda. Ha, bular 5 ga 3 lar. 5 ga 3 lar. 17, 18, 22 artiladi. 25 kelishilgan narxda qilib beriladi. Kelishilgan. Mana bu profillar chetdagilari. Ular 8 ga 8. 45 ming. 40 mingdan boshlanadi. 40 ming, 42, 43, balani 45 minggacha. Ha, 40 mingdan 45 minggacha bor demak. Bor. Bulardan ham har xili bor. Har xili bor. Assortiment ko'p. Bemalol kelaverasizlar. Ekran yuzida telefon raqamlarini qoldirib o'taman. Armaturlarni ham aytib o'ting. Listlar bor darvoza qilish uchun. Ketdik. O'shoq bilan o'tamiz endi. Hozir armatura, list, oltilik simlardan hammasidan sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Videolarimiz yoqayotgan bo'lsa, like tugmasini banglatib qo'yasizlar degan umidda biz. Mana oltilik simlari ham bor. Hozir olimtog'a kelsa, oltilik simlar necha pul ekan?
Metre 2000. Metre 2000 dan oltilik simlarni, aha. Mana bu setkalarchi. Setkalar 140 ming metrga, yo pachkagami? Pachka 140 ming. Ugonliklarimiz 4 ha, 4ga 4 ugonlik 16 ming so'm. 5 ga 5. 5 ga 5. 22 ming. 22 ming. 5 ga 10. Nechi pul? 70 ming, 65 ming dan qildi. 70 ming, 65 ming dan qilib beramiz dedilar. 12 metr ha bu? Yo'q, 11 75. Ha, 11 75. Armaturalarimiz 10 ta armatura bekobot. Bekobot 9 ming so'm. 9 ming. 9 ming, 11 yarim. 11 yarim. 13, 16 lik. 13. 22. Ha, 16 ligi 13 ming so'm. 20 ligi 22. 22 ming 20. 22 ming. 16, 22 ligi. Ha. 28, 24 ming so'm. 4 ming so'm. Men arzon hatırlarım bana bunu. 22 lik 5,5 ming so'm. 5,5 ming so'm. 7 ming so'm. 14. 16'sı 18 ming. 18 ming. Darvoza qilish uchun mana bu yerda listlar ham bor ekan mana. Listlarni ham aytib o'tib keting. 500, 300, 600. Nechiga nechi bu? 1.25 ga 2.5. 1.25 ga 2.5 demak. 1.5 stenasi. 1.5 stenasi. O'rtadagisi 2 ga 1. 2 ga 1. Keyingil. Keyin unisi ham 1.25 ga 2.5 1.7 stenasi 600 ming. 600 ming so'm. Bu aytilayotgan pullar yanada kelsalar kelishtirib arzon qilib beriladi. Mana aka-ukalarim boshqa yerda qidirib yurmaysizlar. Taxtaga kelgan paytlaringizga temirlaringizni ham bir navbatga bosib ketsangizda bo'ladi. Sadlo akaning nomerlarini ekran yuzida qoldirib o'taman. Bemalol tushunmagan joylaringiz bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Ol to'g'ri, narx necha pul bo'lyapti? Bularga ustunga shaxovonda 115 dan qilib beryapmiz. Qizil cho'p 115 dan qilib beryapsiz. Ustunga shaxovondaga ketadiganlari. Qalama xovonda. Qalama xovondalarga bularni 100 dan qilib beramiz. 100 dan. 4 metrlik ha, bularni aytib o'tib ketaylik, 4 metrlik. 4 metrlik. 4 metrlik oq cho'plar. Oq cho'plar. Ana. 12 diametr. Buni o'lchab beramiz aka. Aha. Xo'sh. Kimdir kadr qilibdi, hozir nima deb? Kadrdan keyin aytdilar, sen palon deding, kon deding de. Aha. Ana, 12 diametr. 170 ming so'm qilib beramiz. Ana bu diametrimiz. 160 qilib beramiz. Bu ham 12 aytiladi. 11. Ana. 11. 11. Ölçe verinler. Ana. Ulan 160 ming sem kılı verinler. 160 ming sem. Bu düşünelim. Kalamala. Terekle. Terek kalamala. Hoş. 45 ming sem, 50 ming sem, 80 ming sem, 35 ming sem. Hı hı. 3 kıl narkta bu. 3 kıl narkta bu. Yana kesele köbrok. Geliştirip verilerdi. Geliştirip verilerdi. Ha, ama 150 ming sem ok çöp. 12 diametr aytiladi. 185 ming so'm 14. 14. 180 qilib beriladi. 15 16 ana. 190 ming so'm qilib beriladi. 90 qilib beriladi. Bular 4 metrlik. 4 metrliklar. 6 metrligi 16 lik necha pul chiqyapti? 330 ming so'm. 330 ming so'm. Ko'pchilik savol beradi, ko'pchilik telefonda ham so'rayapti. Aka, qizil cho'plar kelmay ekanmi 6 metrliklari, 4 metrliklari deyapti. Ha. Bu savolga aniqlik kiritilgan. Ola aniqlik kiritilgani yo'q. Demak, keladi. Kelishi kerak nasib bo'lsa. Bular necha pul bo'lyapti 6 metrlik oq cho'plarimiz? 6 metrlik oq cho'plar 300
35 ming so'mdan boshlanib, 165 minggacha bor. 165 mingdan boshlanadi, demak, pastda 335 minggacha bor. Bor, akajon. 16, 17, 19, 20 ketaveradi bu yog'iga, xohlaganlaricha. Hamasidan bor. Mana bu yoqdakilar bolorlik sutunga shaxovan zavara shaxovanda hamasidan bor. Qo'ldan kelgancha hamasini. Bular necha pul bo'lyapti ultimatorlar? Agar 300 ming so'm, 280, 250, 230, 170, 165, 155 bor aka bunda ultimatorligini. Ultimatorliklardan ham bor demak. Polavoy taxtalarimizchi? Polavoy taxtalar ham xuddi shunday. 4 metrlik 15 ga 4 stratlarimiz bor. 70 ming so'm qo'yib. 70 ming so'm straplarlar. 4 metrlik. 4 metrlik. Bularchi? 12 ga 4 straplarlar. 12 ga 4. 12 ga 4 straplarlar. 55 ming so'mdan qilib beramiz. 55 mingdan qilib beriladi. Assalomu alaykum. Aka yaxshimisiz? Assalomu alaykum. 55 dan qilib beriladi. Unisicha? Bularni 9 taliklar. 9 taliklari 43 mingdan qilib beriladi. 43 mingdan. 43 mingdan mana yangi pachka kelgancha. Bu 3 metrlik poloy taxta 10.5 ga 2.5 poloy taxtamiz. 24 ming so'mdan qilib beriladi. Ana aka rasmiy. Ana. 10.5. Ana aka 2.5. 2.5. Poloy taxta suqoy aka. Bemalol kelib o'lchab olib ketaversalar bo'laveradi. Qamishlarimiz necha pul bo'lyapti 4 metrliklar? 4 metrlik qamishlarimiz 60 ming deymiz, 58 dan qilib beramiz. 11 kvadrat aka. 11 kvadrat. Mana bu pachka yangi pachka. Bu pachkalar ham xuddi shu 3 metrlikni pachkasidan. 3 metrlikni pachkasidan hozirgidan. Shunday. Shunday. Endi u yoqdan strapillar, polovoy taxta hammasini narx-navosini hozir sizlarga aytib o'tamiz. Polovoy taxtaga aksiya qo'yilgan aka. 20% aksiyadan beramiz. 17 ga 4 strapillarimiz 123 ming so'mdan qilib beriladi. Xo'sh, 6 metrlik. 10 ga 4 strapillar. 14 strapla 65 ming so'mdan qilib beramiz. 65 ming bo'lari. 14 ga. Ular 14 ga 4 strapla. Bular 102 mingdan qilib beramiz. 102 mingdan qilib beriladi. 102 mingdan qilib beramiz. Ular 20 ga 4 strapilar. Puli 35 mingdan qilib beriladi. 35 mingdan. 135 ming so'mdan qilib beriladi. 135 ming. Hozirlar usur. Assalomu alaykum. Mana bu yoqda mana. Yangi pachkalarni ham hozir. Mana shu yoqdan olib keting. Polovoy taxta. 14 ga 2.5 polovoy taxta 70 ming so'm beramiz. 12 ga 4 strapilamiz 76 ming so'm qilib beramiz. 76 ming. Mhm. 15 ga 4 strapla 100 ming so'm qilib beriladi aka. Aha. Rekala 5 ga 4. 5 ga 4. 5 ga 4. 4.5 ga toza 3 8 reka. Eksportni reka. Rekada ko'z, garbil, unoq narsa yo'q aka. Siniq. Buna aka 6 ming so'm qilamiz. Ya'ni kami bu kelishamiz aka. Kelishlar demak. 5 ga 15 taxtalar bu. 165 ming so'm qilib beramiz. 5 ga 15 taxtamiz bu. 145 ming so'm qilib beramiz. 5 ga 15 taxtamiz bu. Ularning 160 ming so'm qilib beriladi. 160 ming so'm qilib beriladi. 15 ga 4 taxtamiz bor 120 ming so'm qilib beriladi. 15 ga 4 taxtamiz bor 108 ming so'm qilib beriladi. 11 ga 2.5 taxtamiz bor 50 ming so'm qilib beriladi. 50 ming so'm. Ana shu polovoy suxoy taxta 11 ga 2.5 taxta aka. 50 ming so'mdan qilib beriladi aka. 50 mingdan. Mana bu taxtalar shu qaysi taxtalar aka?
Ula 18'ga 5 18'ga 5 taxtalar 190 ming so'm qilib beriladi. Sarchama. Aha. Bu yoqdagi taxtalar bular 11'ga 4 strapilar 75 ming so'm qilib beriladi. 123 ming so'm qilib beriladi 17'ga 4 taxtalar. 100 ming so'm qilib beriladi 15'ga 4 taxtalar. 2,5 reka 5,5 ming so'm qilib beriladi. 6'ga 2,5 reka 5300'dan qilib beriladi. 4700 qilib beriladi. 6'ga 3. 6'ga 3 4700. 4700. 5'ga 3 rekalar 3800 qilib beriladi aka. 12 metr beriladi. Ana aka. 5'ga 3 minisavoy rekamız. 3800'dan qilib beriladi. 3800. Yangi rossiyski bochkalarimiz bor. 120 mingdan qilib beriladi. Eskiroqlari bor aka. 100 ming so'mdan qilib beriladi. 100 ming so'mdan qilib beriladi, demak. Bemalol xarvastalikka kelaversalar ham bo'lar ekan shu yerga. Xarvasta ham bor ekan. Mana xarvastalikka ham kelaverasizlar, mana shu yerga xarvastalik ham bor. Aziz turvalar necha pul bo'lyapti? Avlim tog'on. Klient kelib qoldi. Klient bilan aytib eshitishga ketdilar. Azobmanchilar mana ko'rayotganlaringizdek assortiment juda ko'p bu yerda. Bemalol ekran yuzidagi nomerlarga Sadlo aka nomeri bo'ladi. Bog'lanaverasizlar. Aziz turvani aytib o'ting. Aziz turmalar. Xo'sh, 125 taliklar aka. Bularni 155 ming so'm qilib beramiz. 150 taligi bor. 180 ming so'm qilib beramiz. 100 taligi bor. 125 ming so'm qilib beramiz. Endi shuna shipirlarga ham o'tib ketaylik. Tunika shipirlarga, Azvez shipirlarga. Mana bu yerda mana Azvez shipirlar, tunika shipirlarni hamma razmeridan bor. Talshinasida mana yangi pachkalar kelgan, hozir olib qo'yadilar joy-joyiga. Kran ishlab turibdi. Endi mana shu yerdan ketamiz. Aytavering bularni. Bu tunkalar Montagonovskiy Talishnas 04 65 ming so'm qilib beraman. 65 ming so'm qila. Ana bu master class mokras var 208 55 ming so'm qilib beraman. Ana maloshna. Bu ham master class ekan. Aha. Buni 45 ming so'm qilib beraman. 45 ming so'm qila. Ana bular bor, oqlar 04 55 ming so'm. 55 ming. Ana bula 33 ming so'm aka. 2. 2. Ana bula bor aka. 3,5 talik ana. Aha. 50 ming so'm aka. 50 ming so'm. Bu yoqda murotafonlar bor. Murotafonlar. Gullik har xillari kelgan. Aha, murotafonlarga. Murotafonlarga ham murotafon. Tolaga simulyatsiya. Aziz shipirlarimizchi. Aziz shipirlar 55 mingdan 48 minggacha bor ekan. 48 mingdan 55 minggacha bor ekan. Demak, Ohangaron. Ohangaron, Toshkent. Toshkent Asia. Asia. Quvasoy chek. Quvasoy chek. Garantiyasi bilani? 2 yil garantiyasi bor. Mana. Murotafonlardan ham, zo'rlardan kelgan murotafonlarni. Gulligidan kelgan. Murotafon. Bu necha pul ekan mana shu gulligi? Bular 50 ming so'm metrga chiqadi. Endi tunkafon murotafonlar taqlaganda aka, saydilarni taqlaganda pagona metrga tushadi. 15 ming, 16 mingdan tushadi. 15 ming, 16 mingdan tushadi. Mana bu guli ham chiroyli ekan. Mana bu guli necha pul ekan? Hammasi bir xil narx bular bu yerda. Hammasi bir xil narx, ha, demak. Klientlar o'zlar talishinasiga qarab svetini tanlashlariga ega. Aha. Hammasi bir xil. Mana ishlab chiqargan mahsulotlari, profilchalar. O'zimiz ishlab chiqaramiz. O'zlari ishlab chiqaradi. Murod tog'imiz bu yerda o'zi kafsh yot qilibdi. Aha. Bemalol kelaversangizlar. Bemalol xizmatlaringizni qilib beradilar. Xizmatlaringizni qilib beradilar. Hozir plastiklar necha pul bo'lyapti? Plastiklar 22 mingdan boshlanib, to 26 ming so'm Toshkent xamilyon tayqulab bor. Ha, 22 mingdan 26 minggacha bor. Plastiklar.
Dekor plastlarımız. Dekor plastlar. 32 ming so'mdan qilib beramiz kvadratga. Kvadratga. 1 tonnalik bochkalar bor, 800 ming so'mga ketdi, ammo kelishiladi ya'ni. Kami bor, kelishiladi. Gipsa kartonlarimizchi? Gipsa kartonlar kinaflarini 51 ming so'mdan qilib berilyapti. Senovoylari 60 ming so'm. Buni kvadrati? Kraft gipsa kartonlar 48 ming so'm qilib berilyapti. Kvadrati 3 kvadrat, 1.20 ga 2.50 kvadrat. Demak, mana nechi xil turdagi plastik bor hozir shu yerda? Bu yerda 40 xil gullar bor, Weberga. Weberga 40 xili bor ekan. Bemalol kelib tanlab olib ketaverasizlar. Dostavka xizmatlari bor. O'zbekiston bo'ylab dostavka qilib beriladi. Ko'proq mahsulot olgan aka-ukalarimizga Jondor territoriyasida bo'ladigan bo'lsa, dostavka bepul bo'ladi. Yanada kelishilaveradi boshqa viloyatlarga bo'lsa ham bemalol kelaveringlar. Kam kamchiligi bo'lgan bo'lsa, oldindan uzr so'rab qolamiz. Kelayotgan bayramlaringiz hammalaringizga muborak bo'lsin. Kelasi yil, bundan kelasi yillarga yanam hammamizni Navro'zlarga yetkazib yurisin. Bayr donadan maksimal darajada like'ni bosib qo'yinglar. Aka-ukalarim bombasi bo'ldi. Mana boshida ham o'zlaringiz ko'rib o'tdingizlar. Temir narxlarini ham shu yerdan kelib bemalol olaversangizlar bo'ladi. Narxlarini chiqarib qo'ydik.